Bismillahirrahmanirrahim. Hammaga assalomu alaykum. Mahallakum kanalga xush kelibsizlar. Azizlar, mana ugolog divan, stol, stullarni eng zo'rlarini mana mana shu yerdan olsanglar bo'ladi. Eng arzon narxlari. I, egasi nima deydi? Assalomu alaykum. Bizaga assalom. Hormatsizlar. Salomat bo'ling. Tinchsiz? Tinchmisiz? Obunachilarimizga yoqadigan narxlarda qilib berasizmi bugun? Xudo xolasa aka. Xudo xolasa eng chiroyli ishlarni, eng sifatli ishlarni Toshkent mebellari shunday yakka-yakka sotib qo'ya oladigan mebellarni boshlaymiz. Albatta sizlarga yoqadigan narxda. Toshkent mebellardan anchagina arzon qilib beriladi. Vada, vada. Boshladik bo'lmasa. Aka, mana shohona uglok bo'lgan varianti bu. Aha. Rangi atechinto materiallar iki tomonlamali. İki tomoni iki xil mana. Hop. Pastga gulli material, tepaga bir xilda nima, atechinto material qilingan. Nechigina-chi bu? Material aka, bular razmeri 2350 ga, bunaqasi 250. 2.5 3.5 vashe zo'r. Aha. Naqa bultatalar rossiyski MDF'da bo'ladi. Ichki karkazlari 100% sasnada bo'ladi. Materiallar Turkiya material. Turkiya material. Hop, rangi bu aka şampan bo'lgan variantda. Hop, şampan. Şampanga ozgina gold qo'shilgan. Şampandan to'qroq, golddan ochiroq odamlar ko'ngliga tegmaydigan oldi. Pasat ko'ringlar. Aka, oyoqlarini ham ko'rsatib o'ting. Oyoqlari dvoynoydan chiqadi. Bir qavatdan emas, dvoynoydan chiqadi. Uch qavatlidan-a? Shunaqa. Shularli. Oynasi, nima desmalar, stoli bilan hisoblanadi bu? Hisoblanadi. Bularga faqat bir xil stol tushadi, masalan. Aha. Rangiga moslar. Shohona deng, o'ziga moslar. Bunaqa 4 ta pufik bo'ladi. Ha, 4 tami bunda? 4 ta bo'ladi pufiga. O, 4-tinchisi bor. 4-tinchisi. Shularli. Ugloklarida tumbasi bo'ladi-da, anaqa pufiklar. Endi qarang, xuddi shu, hozir narxini so'ramayman-da, xuddi shuni divan kreslosi bor. Divan kreslosi ham bor. Shuni ham ko'rsatib beringda. Nimalari, purjinalari, pampersano, nimalari, hamma narsasi bir xil bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Mehr ham bir xil. Eng qalinidan qo'yilgan, eng sifatlisidan qo'yilgan, ko'ringlar-da bu divan kreslosi. Eng qizig'i, mana gul taxtasini qaranglar-da, eng qizig'i, men boshlagan joyimdagi bunisini qaranglar. Hammasi o'ziga yarasha, o'ta go'zal ishlangan. Ranglarini ko'ringlar, vashe go'zal. Riyani shohona Karalevski hammani uyiga nasib qilsin. Hamma o'zi uchun, ota-onasi uchun qirol, qirolicha. Hammani uyiga nasib qilsin. Endi shohona deb o'zining nomi bor, ustalar tilida shohona deylar. Hammasi stoli bilan hisoblanadi. Ha, bular stoli bilan aytiladi. Yo, agar stol kerak emas deydigan bo'lsa, stol zamay to'ramiz. Xo'p, endi narxini so'raylik. Divan kreslo emasda, birinchi ugolovdan boshladik. Ras, stoli bilan qancha? Xo'p, aka, bular emas mana. 8 ta yostiq bo'ladi. Aha. 8 ta yostiq. Anaqa 6 ta to'rtburchak yostiq, 2 ta dumaloq yostiq bo'ladi. 4 ta pufiga. Ha, bitta 2 metrli akvarium xon taxtasi bo'ladi. 2 metrli. 90, uzunligi 2 metr. Bu eng kattasimi shu? Eng kattasi. Ichida simalar gullarini ham ko'rsating. Juda zich ishlangan gullari ham. Akvarium deydi. Buni ichida bemalol suv quyib balaq boqsanglar bo'laradi degan gapni ishonmanglar. Prosta ko'ngil bo'lish uchun gapiraman. O'ta go'zal narsa. Üstüye çıkıp bemalol yursa ham bo'laveradi. Oynalardi Alex. Va. Anaqasi. Yon qismlarini ham ko'rsating aka. Yonlarini o'ta go'zal ishlangan. Haqiqatda realni shohona deb bekarga aytilmaydi. O'ta go'zal narsa. Xo'p, bu 2 metrligi. Agar mana kichkina, mana kichikroq ekan-ku xona. Ha. Bular kim endi bu? Ha, bu divan kreslosi. Divan kreslosi. Bu necha pul narxi? Bu aka 8 million 800 ming so'm. Xo'p. Siz obnasangizga 8.5 million bu. Aha. Bularimiz 12 million 200 ming so'm chiqardi-ya. Bularda 11.5 million so'm qo'ydik. 11.5 700 ming deb berasiz. Buning 700 ming, buning 300 ming. E, malades. Manosichi. U ham bir xil aka, 8 million 500 ming so'm hisoblaverak uni ham. Gul taxtasida ham pul o'zgarmaydi. Va, malades. Gul taxtasi 3-12 3 xil fason. 3 xil fason? Ha. Aha. Rasxod har xil bo'lgan taqdirda, lekin shuni bir xilda qilinaveradi. Tushunarli. Yoqqanini olaveradi. Telegram grupamizga kirishsa bundan boshqalari ham bor-a? Ha, o'rnatgan ishlarimiz bor. Ularni ham ko'rib tanlashaveradi. Tushunarli. Endi ma'nosiga o'tsak bo'laveradimi? Chestirli ishlarimizga. Bu qanaqa endi ishi? Bu Istanbul 2 degan model emas. Istanbul 2. 340 ga 240. Aha. 3 ta yostiq. Aha. Turkiya materiallar, mana aka. Turkiya materiallar. Aha. Ularni ham aka ichiga sintofonda ham AMS'dan solinadi. Katta. Zich hali bukilib taklanib ketadigan emas. Oyoqlari polnisti yong'oq. Mana. Yong'oq oyoqlar. Pastda MDF karkazlanadi. Ichki karkazi sasma. Pampers pujina, moyishiy material. Bularimiz aka
arkalıklarını yapın. Arkasını görüntü tuttu. Uzun materyaldan. İyi arkasında paneller bile işlenerdi. O kareniz. Proksi tak latte tortu koyma geldi. Yok, nakamaz. Şunu halde. 60-90 pufkiden bitti. Bitti. Ben de pesmuntaydı. Top. İki de pufki bile. 6,5 milyon som. 6,5 milyon som? 6,5 milyon som koydu. Pufkini yapmış ne? Erge koysun bir spalyo bol orada. Bir ona spalyo yapmış oturadı. İki onun boyu barhal buladı. Spalyo buladı. Bir tuşayı sop durup değil. İki kişi asayan bol orada. Şuna kadar. Ötte güzel işlerden. Hop. Bu işimiz çi? Bu Chester kılıç. İstanbul ilk kime deyelimiz. Hemen şimdi kursat öyleyelik de. Var mı yani? Hala ne? Kimiyetlerde var. Hani köreli çi? Kilo. Bana seri yıldı. Kursat öyleyelik eke. Seri. Bu Grand Seri var yanda. Vah. Blesk. Yatırlattır. Aha. Hud bu yan bu düşüne kadar. Sasına ayarlar yonak. Kampers bucuna muşi materyal. Muşisinin faizi belent buladı. Yok he? Ha, bu 80% muşi olsa, matrisi 50% buladı. 60% ise bu 80% buladı. Şurali, 80%. Oyalar, polonist yonak. Bu yam, aşağı. İmdif kerkes. Yon tamamını ne eke, bir tasına. Açık kursat elini. Mali. Ne eke? Ne? Karaka turadı. Bütün güzel çıkılar adı. Ne, çıralliler seke. Bu kadar uşa 60-90. İkide. İkide. Üçte yastık. Üçte yastıklar bile. Bunun yanında arka? 6,5 milyon. 6,5 milyon son. Hop, yine kaçımız bu? Ne, hep düşünün. Mativ variantı, pufik mesela bitta qilingan variant. Mana, aytganingizda orqalari o'zinikidan bo'ladi azizlar. Ko'ngilni xotirjam qila olinglar. Hech qanaqa latta tortib qo'yilmaydi. O'zini materialdan tortiladi albatta. Shunaqa. Bunimiz ham boshqacha ekan. Bu mativ, anaqa yaltillab tovlanmaydi-da. Ha, qarang. Mativisi deng. Mativ xohlovchilarga mativ. Bular ham go'zal bo'lar ekan. Bu ham 6,5 million. 6,5 million. 6,5 million. Ha, bitta pufik kamligining hisobiga 6 million 100 ming. Nimaga bitta kam? Qo'shimcha berib yubordinglar. Joy. Bu tomonga qo'yaman, bu tomonga shartmas deyapti. O'shuncha bitta liq qo'ydik buni. U qarang, tushunarli. Xohlovchilarga agar yasab beramizsa, ikkita yana bitta yasab beramiz undan bir xil qilib. Xo'p. Ketaveradi. Balonimiz ham zo'r narsa ekan. Shu aka shuni ko'rsataylik-chi. Bo'ldi. Bu ishimiz? Bu ham turga fason aka. U qarang. Chester bu ham. Chekalarni ko'ringlar. Vobshe totlashib olishgan, vobshe. Malochniy bo'lgan varianti. Aha. 2.30 ga 3.30. 30 gücü 30. 2 de pufugi var gene. 2 de 52 80 pufugi var. 52 80 pufugi var. 40'a 40 nasıl? Hiç kastik hazır kıyamız yok ona kadar pufugi. 40'a 40. Kiçkin adam ne? O şanallardı ki kabul yaptı. O şanallardı. Bosa raz bosun katta katta kabul edildi. Böyle mi ne? Bunu da koygan İspanya kabul mi işletsin? Çünkü. Bunlar da 2 de yastık buladı. 2 de pufugi buladı. Hop. Asası oyalar yongodan. Bu da tarayan ne yapıcını? Hop. Kul balışlar yani anaka. İyi bu yan başka hayırlı duradı. De, şimdi gözlerden başta o şey gözlerlerse çıkana gel. Şunaka. Bunumuz ne arkanca? Bu eke 6 milyon 200 milyon. Sasnalı bakın var yani. Ha. Bunlar hemen sana eğer tirek kıverdiyse 500 milyon çıkar var hemen. Minus. Ha 500 milyon. Bunlarımız gibi tirek bulsa 500 milyon. Bugün 500 milyon çıkıp gitmedi. Aha. O yok ki. Yine 500 milyon çıkıp gitmedi. Eğer yonga bulmasa. Ha. Endek bulmasa. Aha. Arkalik materyaliga 200 ming chiqib ketadi. 1 million 200 ming, ya'ni 100 dollar minus qilsa bo'ladi. 100 dollar minus qilsa bo'ladi. Lekin aka, o'ylayman bir yaxshisidan bitta olganga yarasa 100 dollar qo'shib turib, mazza qilib ishlatadigan ba'zi sasni olgan yaxshi. Shunaqa, shunaqa. Tavsiya deymda? Ha, u aka, mana pufik. Mundan ikkita kichina qilib berilsa, yana 500 ming chiqib ketyaptimi? Ha. Hech chiqish narsa emas-da buni. Ko'rinish bir xil turaveradi. Tushunarli. Shunaqa aka. Mana qul bo'lishlarni Yon olmaz, sasnak bu iş adı. Bu çukur adı, gel narkı. Hop, bana o işimiz. Ha, bu yan bağlı mı? Ha, gel bunların var bana. Hop, iyi mi o? Yosturluyor, vahşi zoru var. High-tech variantı da, gel bu. Yani azla high-tech. Rast, ötken seferki videoyumuz değil mi? Keçe çıkarken videoyumda high-tech spanigen turlar çıkarken adam. Ondan olduğun günümde, misal high-tech, bana high-tech'te nümeleri var. Görseler, trolke, gölge penalları. Şularga qo'shib olsanglar, masalan, ranglarni imkon qadar moslab berish o'rada ki. Bitta kelib, misol bir mashina yuklab kelsa, skidka qilib berasizmi? Misol uchunda, ikkita narsa olsa, uchta narsa olsa. Hozir qo'ldan kelgancha aka. Sizlarga darajada skidka qilib bering aka, chunki biz sizlarga ishonib, misol arzon joy deb kelyapmiz, obunachilarimiz kelib mazza qilib ketsin. Xo'p, qaytakimiz. Xo'p, aka, bularimiz bir xil, yostiqlisi ham bir xil chiqadi. Istanbul 2. Yon tomonlari bir xil, qo'l bog'ichlari ham bir xil. Aha. Buni sidinasi kengroq bo'ladi.
75 santimetrli bo'ladi. Vashe katta, va? Olib qo'yib turib, bemalol yotaveradi. O'zida eladik. Bilish ham shart emas. Shunday o'zini yastiqni olib qo'yib, bemalol yotaveradi. Tushunarli. O'tdi go'zal. Bu ham 6,5 million so'm. Shunday qilsam, o'ziga yostiq ham bo'ladi. Va, go'zal. Ixchamroq yostiq bu nov ekan, ikkita. Tushunarli. Bu ham 6,5 million so'm. 6,5 million so'm. Endi qarang, to'xtang. Xon taxtasiz aytayapsiz-ku, to'g'rimi hozir? Ha, hozir xon taxtasi narxlari. Hamma gapirayotgan narximiz xon taxtasiz. Xon taxta nech puldan nech pulgacha? 800 asli boshlanishi 500 ming so'm, 400 ming so'mdan boshlanadi. Biz hozir 800 mingdan 2 million 200 minggacha bo'lganlarni sotyapmiz. Ha. Sifatliroq endi. Sifat, ha, chidam yaxshisini sotyapmiz-a. MDF-li. Endi laminatlisi bo'lsa, to'rt burchak oddiy va o'zidan ana qilib qo'yilgan. Ular 500 ming. Buni 800 ming so'm. Bu ham mana ko'rganimizdan ekan-a. Hozirgidan. İyi mana azizlar, mana rasvetka kerakmi? Mashincha rangi bor. Danni moment. Agar xolasa, masalan, boshqa ranglar ham, misol, endi hamma bitta odamda misol bordir, shu yerda 2-3 ta rang yoqqandir, bitta odamga misolda. Eng injiq odamga ham yo'q deganda 3 ta rang yoqadi shu yerda. Hozir buni qayerga qo'yishdi ekan, bilmayapman, aka, to'g'rimi? Anaqa rasvetkamiz, bundan boshqacha materiallar bor. İyi, yo'q-e? Ha, ularda rasvetkalar bordi, ularda qo'yaman, az topolmadim, to'g'risi. Bu ham blisk ekan. Bu ham blisk. Boy ko'rganimizdan, monondan. O'shandan i shampan bo'lgan variantda. Ye, mana mana u joyda farqi bordi. Ha, mana bu oyoqlari polnesda. Ashi ham ochadi. Ha, mana bulkalariga shampan bo'ladi. Masalan, bu ham mehmonxonaga qo'yiladi. Ya'ni mehmonxonaga qo'yiladi. Rangini bir xil qilib tushunarli. Olamiz desa, shunaqa bir xil qilib. Aytganingizda kelsanglar komplekt bemor mehmonxona, oshxona, masalan, spalni qilib hamma yo'qdi manada. Olib ketib mana shu yerda o'zing. Yaxshi ila skidga qilib beriladi, xudo xolasa. Ko'proq narsa olganga ko'proq pul o'tib beradi. Buni narxi 6,5. Ha, aka bu ham bir xil ketarsa. Nimaga? Farqi nima edi? Bu asl mana qo'l bol shampaniga ichsa o'zgaradi. Buni ham bir xil qilib olamiz. Bo'ldi, gap. Endi rost. Nima deydi? Kemaga tushgan joni bir, shunga. Endi shuncha skidga qilyapmiz. 100 ming so'm o'ldirmaydi odamni. Bo'ldi, gap. Aka? Ular Chester qilich. Chester qilich, mana orqalari o'zinikidan. Hop, trenddagi bo'lgan model. Bu qo'l nimalari ham keng ishlangan ekan. Bu keng bo'ladi. Nega Istanbul ikkimizdan ham keng. Mana bunaqasiga. Hop. Bu yashil glansivi. Aha. Yashil mativi varianti. Ha, bu mativi, bu glansivi. Qarangda endi eng qizig'i bir xil narsa, lekin burchaklari har xil ekan-a. Burchagida har xillik bor ekan mana. 90 gradus qilingan. 90 gradus i bari bilan. Bari bilan. Ha, xohlasin 90 gradus o'zini qilib beramiz, tevasini ham to'liq qilib qo'yib beramiz. Ha, ko'rdingmi mana, mana ular mana shunaqa. Mana mana ular orqasiz, orqasidagi ham 90 gradus to'liq ekan. Aha. Bunisi aka 45 gradus qilingan. Hop. Endi odam o'tirganda ham suyani bemalol o'rnashib o'tiradi. Aha. Xonochilarga Istanbul 2 modelimiz ham burchagini 45 qilib beramiz. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi bir xil. O'zgarmaydi-a? O'zgarmaydi. Icha rasvoti bo'ladi-yu, lekin narxi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi aka. Tushunarli. Bu ham 6,5 million. 6,5 million. Oyoqlar sasna, ichki kirka sasna, oyoqlar yong'oq. Yong'oq, pampers tujna, moyishchi materialiga javob beriladi aka. Ikkita mana bunaqa katta-katta tabletkasi bor. Ko'ringlar-a mana realni. Yakka kravat bor-ku, mana shundan teng ekan-a o'zi, ha? Teng. Yakka kravatni bir masalan 1 million 700 ming, 1.5 millionga olasizlar. Undan ko'ra mana olsanglar ikkita kravat bo'ladi, bitta spalni degani. Shunaqa. Xo'p, tushunarli. Hozir yana nimamiz bor? Xo'p, aka, menimcha hozir golaklarimiz, stol stulimiz bor-a? Stol stulimiz qopdi. Stol stul. Azizlar, yana bir qaytarib o'tib qo'yay. Nafaqat stol stul, miyaki golok, golka pena atroyka, spalni garnitur, dilik mana prixoshka, obuv pastavka, hamma narsasi mavjud, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Ikkiga mana narsani spalni garnitur yangilik keldi, ko'ringlar-da. Vashe injiq, vashe zo'n narsa kelgan ekan. Shuni videosini agar qiziqsanglar, videosini chiqarganman. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Spalni garniturni linkini tashlab bering, silkasini tashlab bering deylar. Tashlab beraman albatta shu kommentariyangizga javob tariqasida. Ko'ramiz azizlar, stol stulga o'tdik. Bu ishimiz? Bu Xurram Sulton aka. Xurram Sulton. Hech o'lmaydigan trenddan qolmaydigan. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston suygan model. Ha, polis O'rta Osiyo eng yaxshi ko'rgan modellardan shu. Shohona. Shohona ishlangan, oyoqlarga e'tibor beramiz. Roverda o'zidan o'yib chiqarilgan. Hech qanaqa bir yopishtirib netilmaydi. Machalkalari?
Maçalkalar ki 3'te 3'lik maçalka koyuladı. Aha. 22 pilotta. Aha. Materyaller Türkiye materyal 3D bürtüp duradı özün. Necirat duradı. Arkalar Atatürk'ün to materyal. Hı-hı. Arka tomonlar perdeli qilingan. Va, çotki. Medal yollari bilan. Ha, iki yanaqa babonchilik ham bor-a, bunda osil turadi. Bor edi, ha, hozir. Bunlar ko'rsatamiz. Da, bo'la oladi. Bu narsalari ham bor. Xon taxtasi. Mana stoli. Nechiga nechchi? 120 ga 360 bu. 360. 14 ta ekan bemalol tushadi. 4 metrli xonadonga qisilib qoladi. 10 metrlikka qisiladi aka. 5 metrli bo'lish kerak. 5 tepasi bo'lish kerak. Bu kelgan men oyog'ini ko'ringlar, simali oyoq. Simali oyoq. E, tagi ham yon tomonlarini ko'rsating aka. Yon tomonlarini ham. A, mana mana narsaga e'tibor bersanglar, strafila. Bitta ustiga chiqib bemalol yuraveradi. Lampochka arishtirib bemalol tepani naqib yursanglar bo'laveradi. Simalasini ham aka, dakansa uzilmagan. Aha. Mana mana shu narsa ko'pchilikda aytib beri bitta narsa. Shunday keladi-da, mana to'xtaydi. Nega ham bo'lmaydi-da? Mashinada to'xtaydi. Bu yerda kansa manaqa nima deydi? Tekis holatda turadi. Keyin u tarafda ham manaqa joyiga yopishtiriladi. Bu yerda aylanasiga. Necha metrli stol bo'lsa ham aylanasiga qilingan. 12 talik bu? 12 talik bu. I keyin katta-katta odamlar ham, misol gavdali bayoq odamlar ham o'tirsa bemalol o'tira oladigan. Misol ko'pchilikda stol misol nincha bo'ladi? Ha, stuli. Ko'p joyda ko'raman, stul kichkinada. Ha, bu eng katta ishlardan. Bu materialni yetmadigan ekan yong'oqdan. Yong'oqdan 100% yong'oqdan. Yong'oqdan qosh qismiga chinor ishlatilgan, past qismiga chinor ishlatilgan. Tushunarli. Xohlovchilarga masalan bir xilda yong'oq qilib bering desa, ana bir xilda yong'oq bo'lgan. Yong'oqlar ham bor. Bu undan ham keng variantda. Undan ham keng. Yo'q. Ha, mana farqini ko'ringlar. Mana realni o'zi ko'rinib turibdi. Endi qarang, unga o'tishimizdan oldin u Xitoy turgula. Bu Xitoy turgul. Narxini so'rab olay. Aka, bularimiz 12,5 million, 13 million sotilgan, 11,5 million so'm hisoblanadi. 11,5 million so'm. Simali oyog'i bilan. Simali oyog'i bilan shunaqa. Simali oyog'i bilan. E, vabshe maladi. Yoniga straflar qo'yilgan, endi stoli bilan laminat emas. Yoniga 1.6lik laminat o'zi qo'yilmaganda. Straflardan. Straflar qo'yilgan, simali oyoqli, MDF'dan bo'lgan. Xon taxtasi bilan 11,5. Ashy go'zal. Azizlar shoshilamiz. Taxtaga sindirishga. Bemalol boshqa joydan solishtirib ko'ringlar-da. Xon taxtdan so'ranglar. MDF mi? Ha. Strafila qo'yganmisan? Baquvvatligi uchun, masalan, bemalol ancha og'ir narsa ko'taradigi uchun. Ko'targanda ham qarilib qolmaydi bu stol. Stolni tepasini ko'targanda ko'p stollar egiladi-da. Yoki bunaqasiga egiladi ko'targanda hisob. Unaqa narsa bo'lmaydi bu strafilasi bor. Ikkala tarafda ham. Ko'rsatganimiz. Simalasini. Simali oyoq ham aytdim bo'l. Voh, mana, mana, mana Liza. Ta turguzdi jinnisi. Ko'ringlarmi uni? Ikkiga mana tepasi вообще naqa mramorni qilinibdi. Mana boshqachasi keldi aka. Вообще go'zal bo'libdi ular. Ob keldik. Xitoy turgul 12 talik. 12 talik. Hop. Turkiya materiallar aka, chester qilingan bu ham. Bu chester, bitta narsa ko'rib qoldim, mana ro'para turibdi. Bu chester emas variant-a. Material tepasi adnodan bir xil qilingan. Ikki mana uni ko'ringlar sizlar. Rangini, rasetka bor degani bu azizlar. O'tta go'zal ishlardan ham keng ekan, mana mana joylariga e'tibor berib qo'yinglar, aylanasiga o'yib chiqarilgan. O'tta go'zal narsa, kraskalar, hamma narsasi xudo xolisi eng sifatlilaridan. Aha. Hop. Ko'ringlar-da, shu chotki ishlangan. Hop, 12 taligimiz nechiga necha? Hop, aka bu 125ga 320. Hop. Aka, xon taxtasi 12 talikka moslangan. Aha. Bu 14 talikka ham tushiradi. Masalan, 14 talik qilib bersangiz, yoniga tars ikkita qo'yiladi. 14 taga bemalol ketaveradi bu, ha? Aha. Bu 12 talikka moslangan. Hop. Bunga ham qo'ysa bo'ladi, xuddi shu holatda. Ikkala boshiga ikkitadan qo'ysa 14 talikka tushadi. Lekin oldiga bittadan qo'yaman degan bo'lsa, 12 ta tushadi. 12 talik. Hop. Narx qanaqa bo'lyapti? Aka, hop, Xitoy turguldan hech skidka qilmagan ekanmiz. Ha. 14 million chiqaradi-ku, 12 taligini. I pulidan 500 ming o'tamiz. Ha. I akvariumga ham yana 300 ming qo'shilganda, uni ham o'tamiz. Akvarium masidida oldim, mana bunaqa edi. Keyin hozir qaranglar, вообще o'ta go'zal narsa. Yangilik O'zbekistonda, shunga aytayapman-da. Hop, shunda qancha bo'ladi?
13 milyon so'm gibi biraz. Ofisde 800 milyon so'm ötilgan bo'lyapti. Ofisda 800 milyon so'm ötilyapti. İyi neçe günde tayyor bo'ladi zakaz berilsa? Aka hozir kunda bir haftada tayyorlab beraveramiz. 12 tali ham 14 tali ham farqi yo'q. İyi neçe tali kecha qabilasiz? 20 talikacha masalan bir haftada yetkazib bera olamiz. Hop, endi neçe talikacha qilib bera olasiz? Aka neçe desa? 100 tali deyishmaydimi qilib? Yo'q-a? Cheksiz. Qilgan ishlarimiz bor aka. 24 talik, 36 talik guruhimizga kirib ko'rishadi. Ha. Tanlashuvlar. Olib borib, o'rnat berib, misol qo'yib berib kelingan. Modiga i dastavkasi plus ichida aka, shu blokka ham hozir aytib o'tilgan narxlarda. Narxidan o'tilsa, masalan, kelib olib ketamiz deysa, unisini o'tib beraveramiz. Chapchasini o'zlari olib ketsa. Ha. Tushunarli. Lekin kelib, bemalol ko'rib, tanlab, menga mana tekshirib oldim, o'tta go'zal, mashq holatda menga yetkazib bering. Mana puli desanglar, misol o'zingizlar kelib ko'rib tanlab olib kelsa ham bo'laveradi. Mana anlar aka, masalan, Buxorodan kelishyapti. Xorazmdan kelmadi, Samarqand, Buxoro, Qirg'izistondan o'tdi haligini, Tojik akalar o'tdi, to'g'rimi? Endi yaqinda bizga. Kelib o'tishadi 200 km. Ha, Buxoro 800 km'dan kelib ko'rishib, zakaz qilib ketishyapti. O, qarang. Endi ko'p narsa olgan ekan, olishdi u akalar. Olgani kelgan ekan-ku. Kelib ko'rib tanlab bundan qilib tanlab ketishdi. I kelib ko'rib olgani boshqada hali. Ko'pchilik kuyib qolgan aldamishiga ham ko'payib ketdi. Ishni ko'raveradi, kachistasini ko'rmaydi, borganda ko'radi, 100% anaqa bo'ladi. Unaqa emasda, kelib ko'rib, agar shopir o'zimizni shopirim bo'ladigan bo'lsa, agar Qoraqalpog'istonga bo'lsa ham, 2 million so'm, 1 million so'm zakalat tashlab beradi, qolganini shopirim o'rnatib berganda qo'yaveradi. I ularda bo'lsa, anaqa dastavkasi pullik. Pullik. Ha, vodiga besplatnik. Vodiga besplatnik qolgan joylarga kelishilgan holatda. Vodiga o'sha aka 500 ming 1 million zakalat tashlab beradi, qolganini olib borgan shopdan beraveradi. Muammosi yo'q. Umuman muammosi yo'q. Ishimizga ishonamiz, uverim bo'lib aytaveraman aka. Xudo xolasa, baraka topinglar. Azizlar, qo'llanganingiz video qiling, hozircha shular. Yana nimalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'ringlar. Boshqa mebellarni aytganimizda olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Sog'lar salomat bo'linglar. Skidkalari bombasi shu yerda eng sifatli mebellar ham. Pastki nomerlar aloqaga chiqinglar, Telegram nomlarini mana tepa qismi yozib qo'yganman. Kirib qatar ko'rishinglar mumkin. Pokka, sen o'zingizlarga ehtiyot qilinglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Tolibjon bilan qo'ldan kelgancha video qildik. Hay.